Qo'ymaganmi? Qo'y. Bu yilgimi? Bu yilgi aprelda bo'lgan. Necha oldi sotasi? 900 bo'lsa beraman deb turibman. 2 million 900. Ova. Stabologiya. Berasizmi? 700 oldu bu. 800 boray mana. 700 oldu ağa 800 800 keskin emas, 50 ming so'm emas. To'g'ri, yo'q. Mana yana 100 so'm qaytdim. Men 3 beraman deb 200 so'm. Emas, 150 so'm Yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q. To'g'risi. Ya kelishtirib berayin. Urib bering 12 kilo 700 Men ham oldu. olmayman. Ben Yo'q, siz qo'ylar. 700 oldu. Qo'ylar olib turibman. 800 Asılma ağa. Asıl turam yo'q. Qaytdim mana 100 so'm. Yo'q, yo'q, qo'y. 800 oldu. 1000 so'm bo'lsam qaytib bering yanızdan bu. Yo'q deyman. Bo'g'azmagan bu? Ha berib qo'yinglar yanına. Ma'lum emas. 700 berdim. Yo'q, yo'q. Men ham bir qazarsa ikkita men buni ey asıl. Usta. 50 so'm qo'shsa bechak o'tiradi, 100 qo'shsa.